Men senga aytdim, bugun ham kutdim. Birinchi pulingni hal qilgan. Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaroning sha'ni va qadr-qimmatiga tajovuz qilish bilan bog'liq jinoyat fosh etildi. Jumladan, Yangiyer shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1998-yilda tug'ilgan Sirdaryo viloyati Xovos tumanida yashovchi fuqaro 2006-yilda Namangan viloyati Norin tumanida tug'ilgan fuqaroga tegishli shaxsiy suratlarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yuborish bilan tahdid qilib, pul talab qilinganligi aniqlandi. Yana chiqmayman, berolmayman ekan. Tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi mazkur shaxsga tegishli shaxsiy suratlarni o'chirish va ularni tarqatmaslik evaziga talab qilingan 48 million so'm puldan 10 million so'mni olayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Shuningdek, gumonlanuvchi shaxs bundan oldin ham boshqa shaxslarning shaxsiy foto va video tasvirlarini ijtimoiy tarmoqqa joylamasligi evaziga pul undirib kelinganligi ham ma'lum bo'ldi. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan qonun hujjatlariga muvofiq tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshiruv yakunlariga ko'ra, gumonlanuvchining harakatlariga huquqiy baho berilishi va qonunda belgilangan tartibda tegishli choralar ko'rilishi ta'minlanadi.